Вы позвонили на телефон доверия в агентство по развитию фармацевтической отрасли. В целях повышения качества обслуживания ваш разговор будет записан. После разговора не забудьте оценить оператора. Нет доступных агентов. Hozir telefon qilganim bu farmakologiya sohasini rivojlantirishda qo'yilgan murojaat uchun ishonch telefon raqamida. Kechadan buyon bu nomerga telefon qilib tushmayapmiz, sababi agentlar, ya'ni svobodniy javob beruvchilar yo'q deb qo'yib yuboradi. Telefon qilishdan maqsad O'zbekistonda taqiqlab qo'yilib turgan zaharli deb topilgan ayrim mahsulotlarni bilish maqsadida, ulardan so'rab olish maqsadida telefon qilmoqdamiz. Chunki ko'pchilik tinglovchilar, obunachilar menga yozmoqda. Haliyam doktor Maxi sirobi yoki tabletkasi ayrim olis tuman hududlarda, qishloqlarda dorixonada bor va dorixonachiga sotmang desak, bizga unaqa qaror kelgani yo'q. Shuning uchun sotuv rastalarida turadi deb javoblari bergan. O'sha paytdayoq darhol telefon qilib, bular murojaat uchun degan agentlikka nomeriga telefon qilsalar, ular ham tusholmay turibdi. Nima qilsin? Endi u siroplari shunda ichib qo'yib, zaharlanib, olis qishloqdagilar keyin biron bir qorqol bo'lgandan keyin bilib yursinmi? Yoki bu normal ishlaydimi bunaqa murojaat uchun qo'ygan telefon raqamlaringizni tartibga solinglar, iltimos sizlardan. Hali ham qabul qilishlar, hali yetib bormagan joylar bor ekan. Shular uchun bir aniq ishonch telefonini ishlatib qo'yinglar. Sog'liqni saqlash vazirligi onkologik kasalliklarni oldini olish maqsadida katta ish boshlabdi. Xudo xolisa mana mobil mammografiya tashkil qilinibdi. 15 ta mashina maxsus uskuna bilan jihozlangan ko'krak bezi saratonini oldini aniqlaydigan shunaqa ishlar boshlanib ketibdi mana. Xudo xolisa bu masala bo'yicha 13.03 qisqa raqamli telefonga telefon qilib aniqlashtirishimiz mumkin bo'lar ekan. 13.03 bitta telefon qilib ko'raylikchi. Shunaqa ishlar boshlanib ketibdi, telefonlar qo'yilib. Keyinroq qo'ng'iroq qiling. Vizivaymay abonent в данный момент ответить не может. Пожалуйста, перезвоните позже. Rahmat, rahmat, lekin hujjatlarda yaxshi, mana bu yozuvlarda yaxshi ishlar boshlanib ketgan bo'lsa bo'ldi.